Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlayacağız. Leksiya dersine ağacıyoruz. Washington'dan sözdeyimiz. Bugün çislak 2023 yıl 8. ayının 5. günü. Bugünkü vaziyetimizden esak hazır degендek bugünlerden etişki gün degedek. Saudi Arabistan'ın Cidde şehrinde 30 devlet Ukrayna Rusya uruşu yani teşlik söhbeti doğrusu da yığın açıdı değildi. Bugün ihtimal bu başlandı. Bunun elbette Amerika Koşmuş Ştatları katmışıdı, vekil evetidu. Yani Cumhur'un vekilini çağırdı. Cumhur katmışım dedi bununla. Avrupa işleri bu işi mesela burun Rusya'da baş elçi bulup durgan Likoy. Yakında bütün Avrupa'nın ayınıp Tırışallah görüştü baktı o teşlik söhbetigi. Şu adamla evet ediken lekin kızığı bir yerde şu iş yani nime deyseniz Aralık'ta Kopenhagen'da Daniye'de 6. ayının 29 ve 7. ayının 1. günlerinde Ukrayna Rusya uruşu ve teşlik söhbeti meselesi boyunca bir yığın çağırılıptı. Bunun Cumhur mu çağırılmaptı, Rusya mı çağırılmaptı? Şununla Rusya hükümet tarafından bu yığın değil ki Rusya'ya karşı ittifak kuruldu diye mezmunda çıktı. Hazır Saudi Arabistan Ciddi'de çağırdığım bu teşlik söhbeti yığını vatandaş o üçü olurgan buldu o. Yanında yaşayan kompüterle işlemeydiğin kompüter mi nime bu? Teşlik söhbetini Ukrayna prezidenti Zelenski oturup koydu deydi bunun da biraz. Heyrallık bulamdı ya ki bulmamdı bunu bilemedim vatandaşım. Şunu güllatin biz sizlere haberde şundak dedik mesela Ukrayna 8. ayının 24. günü Prezident Zelenski özü dedi Moskova'nı bombardıman kılıdı degen gep eğer bugün Cidde'de teşlik söhbetiga münasebetlik yığın çağırılgan bolsa demek 20 gün degen gep. 20 gün içinde Ukrayna Rusya uruşu nime özgürleşildi bunun üzerine bir gep vatandaş. Delmiş esnada bir vaka yüz berdi. Bu vaka nime deseniz tüdügüllatin Cumhur'dan 5-6 nefer seyahatçi Kazakistan yoki Şimali Kazakistan arkalı Rusya chegarasidan kirmekçi bo'lganda Rusya chegara qismlari bularni to'sib qo'ygan gap. Şu münasebet bilen şu seyahatçiler Beijing'nin Moskva turuşluq elçixonasiga telefon bergan gap. Telefon elib baş elçi şunun Rusya tarafdan Devlet Bexatarlik İdaresi chegara qo'g'dash qismlari rahbarligi ve yana tashqi diplomatiya sahalarla 3 taraf bilan ko'rishib bu 5 nefer seyahatçinin meselesini hal qilish doğrusu Rusya hükümetiga besim işletkendek. Yani işletken söz ibaralar bu haberde nayeti ciddi söz ibaralar. Mesela Rusya'ya Cumhur şundaq muamele kılalamdı degen sual koyulduğun mesele vatandaşlar. Söz ibaralar nayeti ciddi. Ciddi yığın açıldı Rusya Ukrayna uruşu teşlik söhbeti meselesi de. Bu sırada Cumhur vekili Likoy katmışıdı. Şundaq esnadamış gün içinde Kazakistan Rusya chegarasida yüz bergan bu iş. Mesela 5 nefer seyahatçiyken o'tgan yil 2. ayının 24. günü Rusya Ukraynaga tajovuz qilib kirganda Ukrayna Kiev shahridagi ve barliq joylardagi chet elliklar asta chekinishga başladı. Endi urush başlandı degan gap. Chekinishga başladı lekin Cumhur'un Ukrayna turishli fuqarolari, savdogarlari degandek şu yerda o'ltiraqlashib qolganlarni Cumhur chekindirish degan gapni og'izdan chiqarmadi. Hatta 3 ay davamlaştı ki bir aeroplan evet bu garajdalarını qaytarıp kelimiz degan gap bo'lunmadi. Keyin qanday bir taraf bo'ldi xabar yo'q vatandaş
Sen ötken yıl Ukrayna'daki bu uruş devirdeki Cungo puralarga muşundan muamele kıldın. Bugün Kazakıstan'da Rusya götürülen 5 nefer sayahatçıga başkışı muamele kılıp Moskova turuşluk Cungo'nun elçihanısı oturgu çıkıp hazır Rusya'daki hükümet organları 3 taraf organları bilen görüşüp bu 5 nefer sayahatçının meselesi hal kılış tereddüt kılıştın karaganda Rusya Cungo münasebeti dizada kandak özgürüş ba degen mesele çıkadı vatandaş. Yakında Romanya'ya yakın Romanya bilen tutaş bolgan Kardengiz'de bir port patlatildi. Onu Rusya özü patlattı. Mesela bu patlatkanda Ukrayna tarafının portunu patlattı. Bu port Ukrayna'nın açlık Afrikaga yollaydigan açlık yemek içmek degandek onda maxsus Cungo'ga vardigan açlık degandek muşundaq narsalar hammasi vayron qilindi Rossiyaning bombasi bilan. İşte şundak ketibotdi deyli. Endi hozir tuyuqsizlar Qozog'iston Rossiya chegarasi orqali Rossiyaga o'tmoqchi bo'lgan Cungo'liklarni to'sib qo'yganda Rossiyaliklarning ko'rsatgan paketlari sening bordigan yering qayer Rossiyaning ichida bir nishon bo'lish kerak. Palani pistani mehmonxonada turibman, palani rayonni ekskursiya qilaman. Lekin buni Cungo'lik sayohatchilar aytib berolmagan gap yo aytmagan gap. Mundaq aytganda Cungo'liklarmi hozir ko'ranglashib qoldi, nochilik qila oladi degan gapda vatandosh Rossiya chegarasi yuz bergan ish. Endi undan keyin o'zimizning vaziyati kasakanda nima deymiz bugungi vaziyatni Cungo Amerika münasebetiga yoki Amerika Cungo o'zaro munosabatlarga bog'liq yangi xabar deydi vatandoshlar. Amerika Cungo 2 guruh qurdigan bo'ldi deydi. Mavzuli xabar bu 8-oyning 4-kuni Vanveyt orbitida e'lon qilindi. Buni to'xtirayli. Endi yuqorqi vaziyatga aloqador nima deymiz? Xi Jinping masalan deyli qisqa xabarlar hisobida jamiyat davolg'ish davriga kirib kelganligini tunib yetdi. Har qanday sabablarga qaramay muqimlikni qo'g'dash kerak dedi. Yani bir xabar axborot tushuntirishleri yuqorqi xabarning avtori axborot tushuntirishleri 8-oyning 4-kuni YouTube ekranda harbiy o'zgarish siyosiy o'zgarish grajdallar o'zgarishi pul qaraydigan yillar 8-oyning 4-kuni YouTube hozir Cungo mushu 3 daqiqa harbiy o'zgarish siyosiy o'zgarish grajdallar o'zgarishi yoki namoyishchilar qo'shinining qo'shig'i chiqishidan iborat 3 xil tahdidga duch keldi deydi pul qaraydigan yillar YouTube 8-oyning 4-kuni Beijingning yuragi qapidan chiqib ketdi. Buna keltirilgan misol bu Johnson Jayning xabari iqtisod tugadi. Iqtisod tugadi, Cungo'ning yuragi qapidan chiqib ketdi. Amerikaga hammani topshirdi. Toming Juan. Amerika hammani topshirdi. Rossiyani setib etdi. Cungo Rossiyani setib etdi. Amerika Cungo do'stligini qo'lga keltirmoqchi bo'ldi. Video film Johnson'ga 8-oyning 4-kuni. Hozir biz bosh so'zlaganligimiz nimada Rossiya chegarasida 5 nafar sayohat qilindi. Bu to'g'ri xabarning so'z iboralari bek jiddiy keskin dedik. Hozir bu yerda Johnson'ga nima deyapti? Cungo Rossiyani setib etdi deydi. Hisobda Rossiyani setib etdi degani bu Cungo'ning maydonidan qarab turib so'zlayotgan so'z vatandosh. Endi Amerikaga hammani topshirdi. Nima diplomatiya sohasidagi ishlarmi, iqtisod sohasidagi ishlarmi, tarixiy diplomatik munosabatlar sohasidagi ishlarmi, masalan Uyg'uriston masalalar. Qaysi masala? Buni Johnsonga ochiq aytmabdi, anladim. Boshdan oxirigacha bu to'g'ri so'zlamay, iqtisod masalasida andan boshqa munosabatlar ustida. Bu sayohatchilar to'g'risi so'zlaylik, 5 nafar sayohatchilar to'g'risida. Demek Johnson Jayning bu sözden qaraganda hozir Cungo Rossiyada 100 o'rab hamda Amerikaga qaytib keldi. Demek hozir 200'limichilik deyli. Rossiyadan ko'ngli og'risa Amerikani quchoqlaydigan
Amerika'dan köngli ağrısa Rusya'nın paçığını kucaklaydığı 220'çilik arası aldı bulup yürüydüğün devlet cüngü deyişki buludu vatandaş. Ondan yana birisi New York'ta bir faaliyetke yaki Birleşken Devletler Teşkilatı yığınının ki açlık toxtamı, kilişimi, Karadeniz, Rusya kilişimi degen muşundak bir xatarlık komitetinin çakırgan yığını varken bu yığında Amerika Qo'shma Shtatları Devlet Sekatı Antony Blinken Rusya'nı qattiq tanqidladi. Anandan keyin bu muxbirlarning savoliga javob berganda masalan yaqinda Cumhurbaşkanı'nın Tashqi ishlar ministri Wang Yi taklif qilindi. Buning natijasi qandaq deyilganda bu xabarga qo'yilgan mavzu. Cumhur shundoq javob berdi deganlik gapkan buning ma'nosi nima ekan desa hozirgacha javob yo'q. Masalan Davlat ishlar kotibi Antony Blinken shundoq dedi, men umid qilaman. Wang Yi'ning Washingtonga ziyorat kelishini umid qilaman. Ham Wang Yi bilan Washingtonda ko'rishishni umid qilaman. Anda bir jumla so'z men Beijingni ziyorat qilganda so'zlashgan mavzular bo'yicha aloqa munosabatlarni yana davomlashtiramiz. Wang Yi Beijing kelsa, Washington kelsa bu munosabatlarni yana davomlashtiramiz degan mazmunda so'zlabdi. Endi Wang Yi'ning Washingtonni ziyorat qilishi hozir shundoq bir jiddiylik ichidagi voqeami qandaq? Men dedim-ku, chaqirib keladi. Taklif Aqsaroyning tilida chaqirib keladi. Amerika Qo'shma Shtatlar chaqirib kelish kuchiga ega, nopozga ega dedik vatandosh. Shundoq bo'ldi endi. Lekin javob nima desiniz? Ya boraman, ya bormayman. Hozir bugun xabardimi bergan javobi shu ekanda, ya boraman, ya bormayman deb jim turib olgandan keyin buning o'zi javob bo'lib isbotlandi-ki vatandoshim. Mana bu hozir dunyoning vaziyatiga aloqador, andan Cumhurning vaziyatiga aloqador ishlar. O'tganda biz sizlarga degan edik, bir nuqtada. Masalan, Johnsonga iqtisod butun tugashdi. Şuna Amerika'ga o'zini otdi Tomin Juvan hammani Amerika'ga topshirdi. Amerika Cumhur munosabati yaxshilashga o'tmoqchi bo'ldi. Cumhur deganda iqtisodning boshqa shakllarining hammasini qo'yib turan vatandoshim. Qisqa xabarlarda tuniga yetkazdik-ku. 200 milyon paychik. Yaka pay elib, pay setib, savdogarchilik qiladigan va pay qo'shadigan paychek Cumhurda 200 milyon. Bular paychak bozoridan chiqib ketdi degan gap yoki pulni elib chiqib ketdi degan gap Cumhurda. Undaq Cumhurning paychak bozori tugadi degan gap vatandosh. Olsammi bu 200 milyon. Ularning har biri qanchalikdan mablag' soldi buni bilgili bo'lmasinmi? 200 milyon paychak Cumhurda paychak bozoridan chiqib ketdi degan gap haqiqatda iqtisod tugashdi vayron bo'ldi degan gap. Şu menden aytganda bugungi kunda Cumhur yana Amerikaga tayanmay, Amerikanın gapini anglab ma'qul demay, Amerikadan yordam so'ramay mumkin emas. 1 milyard 100 milyon odamning qo'shig'i bor bu yerda boqadigan. 3 milliondan ortiq askariy kuchning qo'shig'i bor bu yerda boqadigan. Demak, ishning asli taktamoyitning nima ekanligini, masalan, Amerika'dan ayrılıp yaşayamaysan, Amerika'ya öğret dep mi öğretiremeysen. Fakat Amerika'nın degini boyunca şu yoldan mağdağın bolsan, sana bu yol uçak. Digellikler vatandaş.